Turgan xushxabar. Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 31 yilligi munosabati bilan jazo muddatini o'tayotgan, qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni afv etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Unga muvofiq 334 nafar afv etilgan shaxslarning 34 nafari asosiy jazodan to'liq, 244 nafari esa jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ozod etildi. Ozodlikdan mahrum etish jazosi yengilroq jazo bilan almashtirilganlar soni 6 kishidan iborat. 45 nafar shaxsga tayinlangan ozodlikdan mahrum etish jazosining muddatlari qisqartirildi. Afv etilganlarning 18 nafarini chet ellik fuqarolar, 23 nafarini ayol, 15 nafarini 60 yoshdan oshgan shaxslar hamda 80 nafarini taqiqlangan tashkilotlar faoliyatida qatnashganlar tashkil etadi. Eslatib o'tamiz, 2022 yil 7-dekabr kuni prezident farmoniga muvofiq 402 nafar shaxs afv etilgan edi.